Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamolloh Ochilov. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Bo'zsuvdamiz. Mana shu yerdan sizlarga ona bo'g'oz qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamiz 18-oktyabr, haftaning seshanba kuni. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil podpisa knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar. Videorolikni boshladik mana, hurmatli do'stlar. Ona qo'ylarimiz bo'g'oz, hammasi to'q bo'g'oz holida sotiladi. Bu yoqda bolalari bor mana. 30'dan oshiq qo'y bor ekanda, xullas. Kelaversa pullari arzon, kelishda berib yuborasiz. Haqiqiy dehqon akamizni uyidan olyapmiz mana. 8ta, 3ta afg'oni bor. 3ta afg'on qo'ylari bor ekan. Qolgani Edilbay qo'ylari? 18. Toza Edilbaylar. Chista Edilbay qo'ylari. Mana qanaqa qo'y mana shu turgan zo'r mana. Ha, shu Edilbay bu, toza. Ha, shu Edilbay, ha? Edilbay qo'ylari ekan. Mana Qirg'izistondan kelganda? Ha, toza. Qirg'izistondan keltirilgan. Afg'oni qaysi u afg'oni? Afg'oni bilmasmiz, o'zi qarab turganimiz. Afg'oni buni bizga qarab. Qulog'i yirtiqmi? Ha, qulog'i yirtiq. U afg'onda, ha? Mana o'zi yana katta bo'lib turgan, yana o'rtasida turgan mana shu afg'on uni. Ha, baqiradi mana. Ha, mana shu qaragan. Afg'onlar yaxshi qo'ymaydi ular? Ha, yo'q. Afg'onlarni 500 dollardan olganmiz. O'zingiz olganingizda 500 dollardan olgansiz? Ha, 500 dollar. Ular tug'dida bolasi bor, ha. Hozir bo'g'oz, ha, ular hammasi. Bo'g'oz hammasi. Hammasi bo'g'oz ekan mana, hurmatli do'stlar. Narxini nechta qilib berasizlar? Narxini 3.5 deyapmiz. 3.5 milliondan donasiga. Afg'on ham qo'shilib ketadimi? Yo'q, afg'on addenda hisoblanadi. Addenda? Telefon qilsalar, addenda gaplashamiz. Ishqbozlari bo'lsa, mana Afg'onistondan keltirilgan, endi afg'on anaqa zot afg'onda xullas. Ularni qancha qilib berasiz afg'onlar? Ular menga telefon qilsalar, kelishtirib beramiz. Bittasini bitta bolasi bor, urg'ochi bolasi. Narglarni ham sotasizmi? Hammasi sotasiz? Bolalarni. Bolalarini ham sotamiz, kelsalar ustida gaplashamiz. Tepasida? Ha, tepasida. Hop, borib ko'rsangiz ular. Bular tirik vazmiga necha kilo chiqadigan ona qo'ylar aka, mana shu turgani. Kilosi hammasiniki 60dan tepa, deysiz. 60 kilodan tepa, tirik yesiga. Tirik yesiga. Tirik yesiga. 80 kilo, 90 kilolik ham bor. Ichidan, ha? Ha, ichidan. Ichkariga kirishchi. Mana, yonidan ko'rsatib beraman sizlarga. Mana shu qo'ylar mana. Mana afg'on mana, ha, mana. Mana shu afg'on ekan mana. Mana bu turibdi mana. Uzun juda boshqacha qo'yilgan. Bolalarini ham ko'rib olasiz hozir. 3.5 million so'mdan kelaverasizlar. Puli arzon, bozor narxidan ham arzon ekanda sizlar. Kelishtirib bir xonadonda mana sog'lom, yebishsiz joyda qo'yiladi. Xohlasa kim olsa ham baraka topadi, ishqbozlariga taklif qilamiz, kelaverasizlar mana. 3.5 milliondan ekan. Afg'oni sal boshqacha narx bo'ladi endi. Qimmat olgansiz o'zingiz. Mana bolalari. Bolalari. Ammo bu yerda aralash bolalari ko'pmi, boshqa qo'ylar ham bor ekanda ichida bir ikkita? Ha. Ha, qo'chqor sovliq aralash ekanda bu yerda mana. Bularni narx nechta pul endi bularni? 2.5 million so'mdan ekan. Bolalari 2.5 million so'mdan. Bari ko'pi qo'chqor ekan-a asosan, ha? Hammasi qo'chqor ekan bular. 2.5 milliondan so'ralyapti. Ozgina ekan bir. Buqalar sotmaysizmi buqalarni? Sotib yuboraman. Buqalar sotmasak mana. 3ta buqasi bor ekan. Kelaverasizlar, hammaga omad tilaymiz. Kelganda yebishni sog'lig'ingizni ko'rib olasizlar. Ishlang omad, charchamang. Ha, bular ichida husori qo'chqorlar ham bor ekanda. Edilbay qo'ylari. Bah. Arashan bilan qirg'iz qo'ylari. Ham onalari mana sifatli ekan haqiqatan. Ha, bolalar oldiga chiqib keldi.